Salom do'stlar, siz Dahshat MMA kanalidasiz. Bugun nozda 3-chi video va hozirgi videoda sizlarga oxirgi va svejiy xabarlarni tayyorladim. Shuning uchun albatta do'stlar, mehnat va harakat uchun Dahshat like bilan bu videoni qo'llab turamiz. Yangi bo'lsangiz obuna bo'lamiz. UFC prezidenti Dana White Tony Ferguson va Justin Gaethje jangi o'zining fikrini bildirdi. Bu juda ham qoyilmaqom jang bo'ldi. Gaethje yerga urmoqchi emasman, ammo mening fikrimcha Tony bugun yaxshi formada emas edi. U juda ham sekinlashib qolgandi. Men bir oyning ichida 2 marotaba vazn tashlashning oqibati deb o'yladim bu narsani. Lekin to'g'risi gap aniq nimada ekanligini bilmayman. U shuncha zarbalarni qo'rqmasdan qabul qilgani u hech shubhasizki supermenligidan dalolat beradi. Chunki Justindek jangchidan hech kim bunday ko'p zarbalar qabul qila olmaydi. Tony Ferguson bo'zgichi jangchi. Mening fikrimcha jang to'xtashi to'g'ri va adolatli bo'ldi. Bundan tashqari jang bundan voqliroq tugaydi deb o'ylagandim. Endi Gaethje uchun nima bo'lishini ko'ramiz. Habib jangligi yozda qaytishga tayyor ekanligi haqida gapirdi. Shuning uchun o'ylashni boshlaymiz deb aytib o'tdi UFC prezidenti Dana White. Albatta do'stlar, Habib Nurmagomedov va keyingi raqibi hech shubhasizki Justin Gaethje bo'ladi. Tony Ferguson do'stlar, qaytgandan keyin kim bilan jang qiladi? Nima deb o'ylaysizlar? Hammalarning fikrlarini pastda o'qiyman. Justin Gaethje ko'rgan bo'lsangiz, jangdan keyin kamarni chetga otib yubordi va intervyu berdi va jangda o'zini fikrini va Habib bilan jang qilmoqchi ekanligi haqida gapirdi. Hozirda men o'zimni chempion deb hisoblamayman, chunki Habib hali ham cho'qqida. Menda o'zimning rejam bor. Bundan tashqari men любой raqibim meni o'chirib qo'yishi mumkinligini yaxshi bilaman. Chunki oxir-oqibat men ham odamman. Hozir menda kamar bor ekan deb xursand bo'lishga juda ham erta. Keyingisi bu aniq Habib. Men eng qiyin jang xolaman. Amerika Rossiyaga qarshi. Bundan keyin bo'lsa Irlandiyaga uchib ishimni o'sha yerda yakunlayman. Deb aytib o'tdi Justin Gaethje. Albatta do'stlar, shu oxirgi 2 ta jangidan keyin Justin Gaethje juda ham ko'tarilib ketdi. Albatta do'stlar, Justin Gaethje va Habib Nurmagomedov jangida kimga g'oliblikni berasizlar? Misol uchun, bundan oldin ko'pkina odamlar Justin Gaethje haqida qandaydir fikrga ega bo'lmagan bo'lsa, hozir aniq bir fikrga egasizlar. Shuning uchun albatta svejiyligida pastga yozib qoldiringlar. Justin Gaethje va Habib Nurmagomedov, sizlar bu jangga qanaq qaraysizlar? Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar. Hozirda Tony Ferguson keyingi jangi haqida gapirish uchun juda ham erta. Bundan tashqari unda hozir juda ham og'ir travma mavjud. UFC insideri Brad Okamoto Tony Ferguson jangdan so'ng zudlik bilan kasalxonaga orbital suyak sinishi tufayli olib ketilganligi haqida xabar berdi. Bu degani Tony Ferguson ko'zni atrofidagi cherep suyagini sindirib olgan. Do'stlar, bugun 3-chi video bo'lganigami, cherep o'zbekchalab nima bo'lishini esdan chiqarib qo'ydim. Xullas, boshdagi suyagini, ko'z qismini sindirib olgan va shunaqa jang qilgan. Qoyil qoladigan narsa, shunaqa travma bo'lsa ham u jangini davom ettirdi. Afsuski, bunday travma bilan Tony yaqin orada qaytmaydi. Bundan tashqari biz Tony va Habib jangini yaqin orada ko'ra olmasak ham kerak. Bu MMA tarixidagi eng kutilgan jang bo'lib qoladi. Ammo Tonyga juda ham achinmayman. U bu lahzalarni juda ham ko'p kutgandi. Albatta do'stlar, men Tonyga sog'lik tilayman, chunki juda ham og'ir travmalarni oldi. Albatta boshiga olingan zarbalarni hech nimaga tenglashtirmasa bo'ladi, chunki bilasizlar, boksyorlar va umuman MMA'dagi ko'p jangchilarning ahvoli, ya'ni yakuni qanaq tugashini. Shuning uchun Tony Fergusonga sog'lik tilab qolaman. Albatta do'stlar, sizlar ham xuddi shunaqa deb o'ylasangizlar, bitta dahshat like bosib yuboring. Tony Fergusonni shunaqa qilib qo'llab turamiz. Hozirgi vaqtda yetkazmoqchi bo'lgan barcha yangi xabarlar shular do'stlar. Albatta maksimal darajada bu videoni qo'llab, like'lar bosamiz, obязательно kommentlar bosamiz, do'stlik ulashamiz. Bayani qanaqadir xabarlar bo'lsa, sizlarga yetkazaman do'stlar. Shuning uchun Dahshat MMA kanalida qoling. Janglarni ko'ra olmagan bo'lsangiz, Dahshat kanalini rasmiy Telegram kanalida, ссылка описаниеда.